Rahmat aka, mashinam haqida nima dedingiz? Utili chiqib. Qanaqasiga utili chiqib ketadi, tushunmadim. Бардак deb. A, nima xohlayapsiz? Yaqinroq ol, yaqinroq ol. Mana qanaqa o'tirganimni ko'rasan, mana qara. Nima bu oyoq kiyim? Oyoq kiyimim bor ekanmi? Mayli, o'tirdim-da, nima bo'ldi? Bundoq olsam, mana sepadigan nimadir chiqib keldi deb. Mana chiqib keldi. Xo'p, mana mana nimasi бардак? Qani бардак ligi? Qani misol nimasi бардак? Mana adashib biz hozir yo'ldan Ha. mazasi qochib qolgan bitta odamni olib больница ga olib qayerqa sig'adi? Mana joy bor. Mana joy bor-ku. Yo'q, бардак emas-ku. Mashinam etinglar, Rahim akaga. Nimasi бардак? Har doim hamma chiqsa shunaqa deveradi. Men tushunmayman nimaga unaqa deyishayotgan. Mana qaranglar. Qachon ko'rgansiz qiz bolani mashinasi yoki qiz bolani хотя бы косметичка si yoki sumkasi порядка bo'lganini? Qachon? Лично manda hech qachon unaqa bo'lmagan. San o'shalarni bosib o'tasan deb o'yladim, deymi? O'sha qadriyatni buzib yuborasan deb o'yladim. Lekin sen qadriyatni davom ettiruvchisi ekansan.